Assalomu alaykum barcha YouTube ahli. YouTube kuzatib o'tirgan aka-ukalarimiz va opa-singillarimiz. Video karotka bo'ladi. Karotka video qilishimizdan ham maqsad qishloqda qishloq ishlarini sog'ingan aka-ukalarimizni bemalol ko'rishlaringiz mumkin. Yer yong'oq, sholi, makka, polni ishlari boshlagan hamma avjida. Keyin gruppa ishlaydigan ayollar bo'lsa kuniga 70 so'm ishlayapti, kuniga 70 so'mdan ishlayapti kunlik. Ya'ni yer yong'oq xaltalash bir xaltasini 20 so'mdan teryapti. Pres qancha deydigan akalarimiz bo'lsa savol bo'layotgan bo'lsa preslar har xil bo'lyapti 25'ten 23-22 so'mgacha yer yong'oq. Yer yong'oq endi yaxshi bo'lganmi, yomon bo'lganmi, tibini ham ko'rsatamiz. Mana. Avitgacha 12 kishi. Xo'sh, 2ta, 4ta, 6, 8, 10, 11, 12, 13, 14, 15 xalta teribdi. 15, 16 xalta ertalab sal chiqdi. Masalan, nima desam bo'ladi? Sahar kelgan yo'q, soat 8:30, 9 ga yaqin kelgan. Mana. Yer yong'oqlar. Şimdi bu kamroq qishloq sharoitida vlog video bo'lyapti desak ham adashmaymiz. Mana. Bu endi nima desam bo'ladi? Qip-qizil bo'lib pishgan emas u, o'rtanchasida buni. Mana qip-qizil bo'lib pishgan. Xullas kalam mana kuzatib turgan aka-ukalarimiz. Preslarga keladigan bo'lsak, preslar 25, 23. 25 aytilishi, 23 sotilishi. Keyin makka hashak, sutana kakalar ukalar kuzatib turgan aka-ukalarimiz. Bir bog'i 3 somondan to 2 somongacha. Maqsad qanday bog'langani shunga safist qiladi. Mana yer yong'oqni bo'lgani. Ko'ringizlar qani qanday yer yong'oq bo'libdi. Qishloq sharoitidagi ishlar sog'ingan aka-ukalarimiz barcha-barchalari endi hay ko'p videolarimiz narxi navoda bo'ladi. Hozir abitda, abit vaqt syomka qilyapman. Ko'pchilik aka-ukalarimiz bu yerda. Maqsad ayol kishilar ishlayapti. Syomka qilish mumkin emas, to'g'ri. To'g'ri fikr deb o'ylamayman o'zimcha. Maqsad video qilishimdan sabab narxi navolo press 25 dan 23 gacha press yer yong'oqniki. Ba'zi aka-ukalarimiz aytishi mumkin, yomg'irda qolib ketgan presslar arzon akalar ukalar. 19 so'm, 18 so'm sotyapti, 20 so'm. Yomg'irda qolgandan keyin tamom qop qorob qoladi. Makkani keyin hashagi, hashaklik sutolar. Katta katta bog'langanlari 3 somon, srednyi bog'langanlari 2,5 som. Eng mayda bog'langanlari 2 somondan. Ba'zi aka-ukalarimiz yurgan aka-ukalarimiz yer yong'oq press topib ber. Qo'yga degan aka-ukalarimiz buni. Yer yong'oq press xudo xohlasa 1-2 kun 3 kundan keyin preska tayyor bo'ladi bu. Uzog'i 3 kun. Presi sotiladi. Mana bu yog'i tayyor ham bo'lgan pashta. Ertaga pres kelar, pres qilish kerak. Ishchilar hammasi o'zlarini joylarini yig'ishtiryapti hamma dalada. Shu qatorda mana shu qatorda azakalar ukalar biz ham shu yerda ishda dalada. Qo'llab-quvvatlab qo'yasizlar, bitta-bitta like bosib qo'yasizlar jigarlarimiz. Bizda biron kamchiliklar bo'lsa oldindan uzr, kimdaki murojaat qilaman degan aka-ukalarimiz. Ekranda ko'rib turgan telefon raqamlaringizda bemalol WhatsApp bor. WhatsAppdan murojaat qilasizlar 93 409 97 96. Makka so'ragan aka-ukalarimiz, ya'niki sutaning hashagini so'ragan aka-ukalarimizga bemalol
topu beramiz. Manzil şart uz birlashdi. Ya'ni ki mana yer yong'oq pres so'ragan akalarimiz ham yer yong'oq preslari bor. Yer yong'oq mag'iz qancha sotilyapti degan akalarimiz mag'izlar 15 somon. Yer yong'oqni o'zi posta bilan 9 somon 9 somon 20 dirham sotilyapti. Makka narxini olsak keladigan bo'lsak makka 2 somon 60 dirham sotilyapti. Kuzatib o'tirgan akalarimizga barchalaringizga yana bir bor sog'lik, salomatlik, yaxshi kayfiyat, xush kayfiyat. Mana bizlar shulardan iborat edi yangiliklar. Kimda kim kanalda yangi bo'lsa obuna olib qo'yishlarini so'rab qolardik. Beda so'ragan ukalarimiz u chekkada beda ham bor yangi urilyapti traktor kelib turibdi jatka bedani urdida pres qiladi endi u ham sotiladi. Kamera bo'lsa ham sizlarga batafsil video haqida tushuncha olgan ukalarimiz bo'lsa kattadan katta rahmat. Videoni oxirigacha ko'rgan ukalarimiz bemalol videoga like bosib qishloqqa bir aylanib keldik degan akalarimiz o'z fikrlarini qoldirasizlar. Sabzi akalar ukalar qishloq sharoitida sabzi ekkan akalarimiz 3 somondan sotilyapti. Mana ke bedani o'rilish jarayoni. Bedani o'rayapti, press qiladi. Quritib keyin nima desam bo'lar, kamroq ma'lumot berib o'tib ketayik. Endi bug'doy yegadigan akokalarımız bundan keyingi sezonga pulluk 8 somon, chashil 8 somon. İkalasını birden buluyduken bu ise 15 somondan gektarını oraya nima desam bo'lar, pulluklab, chashillab bug'doyga tayyorlab berarkan, gado berarkan. Hijigarlar yangiliklar bo'yicha bemalol qo'limdan kelgancha yangiliklar yetkazib turibman. Bedani o'rilganini men biror marta ko'rganim yo'q edim rostiga. Mana bedani o'raydigan jarayonni ham birdaniga bir syomka qilib berik. Qo'ldan kelgancha uni ko'rib tomizog'imizda ko'p pastdan o'rayapman deyman. Disk yerga deyapti. Bir talikmi, ikki talikmi deysiz.